Ibtidoiy odamlar hech qanday xudoga ishonishmagan. Chunki ular nihoyatda omi bo'lishgan va miyasi o'lgani qanday qo'lga kiritish, qorin to'ydirish, ayol kishini qanday ilintirish va yirtqichlarga yem bo'lmaslik kabi oddiy o'ylar bilan band bo'lgan. Vaholanki ko'p narsalar ularni hayratga solgan, jumladan olov, chaqmoq kabi hodisalar. So'ngra ozmoz aql kirib, ba'zilarda bo'sh vaqt paydo bo'ladi. Mana shu ba'zilar o'ylay boshladi. Yoppiray, qayerga tushib qoldik? Qiziq, shuncha narsani kim yaratgan ekan? Shu tarzda odamlar o'zlari uchun xudolarni o'ylab topishdi. Chunki u vaqtda ilm fan bo'lmagan, hech vaqo bo'lmagan. Quyosh nima, tortishish kuchi nima, tabiatda suv aylanishi nima va hokazolarni tushuntiradigan odam bo'lmagan. Shu jumladan o'limni ham. Axir odamning yaqin insoni o'limidan so'ng shunchaki qurt qumursqalarga yem bo'lishini tan olish qiyindi. Bir kun kelib o'zi ham chirindiga aylanishi tabiiy hol edi va tars etib oxirat, ruh tushunchasi paydo bo'ldi-yu, yashash yanada osonlashdi. Chunki odam endi fikrlaydigan bir parcha go'sht emas, balki ko'rinmas, o'lmas ruhni o'z ichiga olgan konteynerga aylandi. Bu mavzuda hammasi oydek ravshan. Qayerga qaramang, xudolar nima xohlashini hammadan yaxshiroq biladigan, xudolar bilan yaqin ulfat bo'lgan lottibozlar paydo bo'la boshladi. Xudolar mana shunday vakillar uchun odamlar tomonidan bahaybat uylar qurilishini, bokiralar, noz-ne'matlar, ichkilik, pul va obro' berilishini istashardi. Oddiy qora xalqqa esa mana shu qilgan ishlari uchun o'lib ketganidan so'ng oxiratda ajr berilardi. Shu tarzda hammasi puxta o'ylab chiqilgan, har qanday narsani va'da qilish mumkin. Axir u yoqdan hech kim, og'aynilar, ular qulog'imizga lag'mon elishibdi. Buning bari cho'pchak. U yerda hech vaqo yo'q deb qaytib kelmagan. Xullas davom etishdi. Miyaga qo'yilgan eng asosiy gap shunday edi. Bu dunyoda qancha yomon yashasang, u dunyoda shuncha yaxshi yashaysan. Shu bois azoblanib yashinglar, yer yutkurlar. Hech kim shubhalanib qolmasligi uchun esa o'sha lottibozlar odamlarni tarbiyalashni o'z zimmasiga oldi. Xalqning kamroq fikrlab, ko'proq ishlashi va albatta aql o'rgatmasligi uchun sharoit yaratishdi. Podsholarning bari xalq bilan bir chaqalik ishi yo'q edi. Soliqlarni to'lab qo'y, hech narsaga burun suqma deb bilganingcha yasha. Buni esa shunday tushunish kerakki, qo'shnining qizini xayol qilib fitna uyg'otuvchi ish qilmaslik lozim. U anavini aqloshib toshib ketibdi. Gulxanda yoqish kerak. Mana bu fohishani ham. Anavini esa toshboron qilish kerak. Shunday qilib hammani qo'rqitishdi. Odamlar beruxsat hatto hojatga chiqishga ham qo'rqib qolishgandi. Har qanday rahbar, podshoh, qirollar hokimiyatni mana shunday ruhoniylar bilan bo'lishishi kerak edi. Va holanki ular o'zaro kelishib olishgandi. Chunki butun boshli podani ular bilan birgalikda boshqarish osonroq edi. Shu bois birisi moddiy hayotni, ikkinchisi esa jin ursin uni ruhiy hayotni boshqaradigan bo'ldi. Tamom, xalq qarmoqqa aylandi. Qullarni yetishtirib chiqaradigan konveyer yuzaga keldi. Buni hech kim yashirmasdi ham. Masalan, salom xudoning quli deb. Shu tarzda u 100 yillar davomida kengayib bordi. Shunday bo'lsa-da, hammani teng kuzatib turishning ilojisi yo'q. Va mana bu yerdagi muttahamlar teleskopdan qarayapti. Ana u yerda esa samolyot, kombayn, turbina, raketa ixtiro qilishyapti. Taraqqiyotning umumiy darajasi sekin bo'lsa-da o'sib boryapti. Mana deyarli hamma o'qishni ham o'rganib oldi va bu mishqlar savol bera boshlashdi. Yer nega yassi ko'rinishda emas? Uni fillar ko'tarib turadi degandingiz-ku. Xudo qani, kosmosga chiqib keldik. U yerda hech kim yo'q ekan. Aftida bizni chuv tushiryapsizlar. Ammo lottibozlarni osonlikcha mot qilib bo'lmas ekan. Xo'p, yer haqida adashibmiz, uzr. Lekin Xudo hamma joyda bor. Uni osmonda deb gapga bezak berish uchun aytgandik. Xudo hamma yerda. Ha, aytgancha, o'limni hali hech kim inkor qilmagan. Biz bu masalada avvalgidek ustunmiz. Agar istasak, juda qiziquvchanlar do'zaxda uzoq yonadi. Masalan, abadulabad. Shuning uchun ilm faningizni tiqishtiravermang va azoblanib yashashni unutmanglar. Oxiratda ajrini olasiz. O'zlari esa shoh huzuriga kirib aytishdi. Ey podshoh, yaxshi davrlarning nihoyasi ko'rinyapti. Nimadir qilish kerak. Shoh javob berdi. Xotirjam bo'linglar, hammasi nazorat ostida. Ilm fan botqoqqa botyapti. Televizorda hamma zombilashtirilyapti. Qolganlarga qo'ldan kelgancha lag'mon beramiz. Nolimanglar, hammasi joyida. Ruhoniylar tinchlanib, o'z haramlariga tarqalishdi. Shoh esa o'tirib o'yladi va birdan iltijo qila boshladi. Ey Xudo, o'zing yo'l ko'rsat. Axir rostdan ham yaxshi davrlarning oxiri ko'rinyapti. O'zing madad ber, yer yutkur, gapirsang-chi. Va to'satdan uni chaqmoq urib, hatto kuli ko'kka savrildi. Bu Xudoning javobimidi yoki shunchaki tabiat hodisasimi? Shunisi tushunarsiz.